jungle.
sizge rahmat. Sağlık sizge hamroh bo'lsin. Ota, ona baxtiga farzandlar omon bo'lsin. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum. Qutlug' to'y oqshomi fayziyat etgan. Qadami qutlug' mehmonchilar. Barchalaringizga bayram muborak bo'lsin. Xush kayfiyat, tetik ruhiyat to'y davomida siz azizlarni tark etmasin. Demak, azizlarimiz bugun darxonalar langi ochilib, hamyonlardan pullar sochilgan kun. Farzandlari baxti kamolotini ko'rib, yonoqlari yonib turgan Safar otamiz, Zayniddin otamizni bugun bittadan farzandlari ko'paygan kun bilan muborakbod etamiz. Asl to'yimizni asl sababchilari, oiladagi buyuk saltanatga qadam qo'yib, bugun turmush turmushni hayot deb atalmış yo'llarda karvon bo'lib otlanib, o'z hayotlariga sarbonlik qilib turgan Zafarjon hamda Nafisa oilalarga yaratgandan 9 baxtni tilaymiz. Yaratgandan 6 oyim baxtini yut, tilla taxtini tilab qolamiz. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. Iltijomi shu hollarga yetib borsin u Xudoga. Hayotdan topib qizur, baxtli bo'lsin 2 yosh. Sevgilarga bir umr ahdli bo'lsin 2 yosh. Murod maqsadga yetib, balalari ko'p bo'lsin, rohati nasib etsin. Har bir ota-onaga, har xonadon aylansin. Shu bugungiday to'yxonaga deganlar bo'lsa, bitta jonli qudrat qarsaylarni qarslatib qo'yasin. Biz esa, azizlarim, ota-ona ikki so'z bo'ladi, bilasiz. Biri qosh, biri ko'z bo'ladi. Ular o'zini o'ylamas, faqat farzandlari tinch bo'lsa, baxtli bo'lsa bas ekan. Asl to'yimiz sababchilari bugun farzandlarni dunyoga keltirib, yemay yedirib, kiymay kiydirib, bugungi kun shukuhini sizninglar baham ko'rib turgan Zayniddin otamiz, Sojidaxon onajonimizni va ular bilan birgalikda Safar otamiz va Nodiraxon onajonimizni davrimiz badiiy markaziga yuksak ehtirom va lutf bilan taklif qilib qolamiz. Mayli pastroq bo'lsa ham, yana bir karra qudras qarsagilar sadosi ostida. Nodiraxon onajonimiz hamda Sojidaxon onajonimizni davrimizga taklif qilar ekanmiz. Buyursin farzandlarining kamolini ko'rish. So'ngsiz mehnatlar qildilar. Gashtini surish, ilohim qo'sha qarib yursin. Juftlari bilan xonadonlarda to'lsin, yor-yor o'lanlar. Qaysi biringlar Nodira onajonimiz bo'lasizlar? Sizmi? Aynalib ketay, onajonimiz kutilmagan mehmonlarda bugun Murodxonada kutganmidingiz? Albatta. Kim tomonidan tashrifimiz kutgan bo'lsangiz? Kutganmi deylar, kutmagan deylarmi? Demak, bugun sizga qarang, qishni ayozi, yozni saratoni, musofir nonini yeb, o'zlari oramizda bo'lmasalarda, sizga alangalik salom. Dildagi eng shirin kalomlarni biz orqali yetkazishga qaror qildilar. Biz esa Samarqand azim shahridan yo'l yurdik, yo'l yursak ham mo'l yurib, sizni izlab, mehrimiz bilan yo'qlab kelgan ekanmiz. Bugun kuch-kuchli oningiz muborak bo'lsin. O'sha mashhur tarona azizlarim, onajonlarimizga armog'on bo'lsin deyar ekanmiz. Bu so'zdan oldin kim tomonidan tashrif buyurganimizni yana bir kere eslatib o'tamiz. Musofir yurtlarda yurgan kelin qizingiz Zarnigorxon opamizni nomidan tabriklab kelganmiz. Anvarjon o'g'lingizni nomidan tabriklab kelganmiz. Yorubek nabiringizni nomidan tabriklab kelganmiz. Shunday ekan, kelin kuyov baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin. Qaynona onajonimdan, qaynisinglimdan judayam qarzim ko'p. Agar yana qayta dunyoga kelib, kelinlikni tanlash huquqi berilganda shak shubhasiz ushbu oilani tanlagan bo'lardim. Eng avvalo mehribon turmush o'rtog'ini tarbiyalab berganlari uchun o'z tashakkurimni bildiraman. Endi esa farzandlarimga o'rnimni bildirmay, oqni qorani ko'rsatib, dunyoni tanitib, beminnat tarbiyalarni berib, benazir mehr bilan qalblarda to'ldirib turgan qaynisinglimni baxti bekam bo'lsin. Turmushni mushti, ro'zg'orni qori, dunyoni bir kamida ham baxti butun bo'lsin, rizqi ulug' bo'lsin deya Samarqand azimdan nonlarni ko'tarib kelganmiz. Va shunday ekan, kelin kuyovlar, ilohim
baxtini ko'rganda ko'zingiz baxtdan quvonsin. Qalbingiz esa shodliklarda shodlanib yursin. Zanigorxon opamizning aytishlaricha, bugun qaynona onajonimni va o'zimning onajonimni duolari ijobati sabab bugun Osiyo xalqaro universitetida onlayn tarzda talabalik unvoniga erishdim. Inshaalloh yaratgan Allohim karomadan kam qilmasin u onajonlarimni hojilik maqomi bilan mukofotlash. Biz farzandlarga nasib qilsin deydi o'z so'zida bugun Anvarjon akamiz. Shunday keling, hozir ayni daqiqalarda Safiyaxon hamda Azizaxonlarni siz uchun yasagan eng chiroyli guldastalarni Zanigorxon opamiz, kelinoyimiz nomidan bu mening onam taronasi bilan topshirib qo'yamiz. Qarsagilar sadosida azizlarim. Barkazga taklif qilib qolamiz. Ular uchun atalgan sovg'a salomlarni topshirar ekanmiz. Aynan Zanigorxon opamizni cheksiz minnatdorchiliklarini qaynisingillari hamda qaynona onajonlarga bildirar ekanmiz. Bugun bog'langan qudachilik rishtalari inshaalloh qarindoshchilik rishtalari bilan bog'lansinki, bu qudalarni o'rtasidagi rishtani mustahkam bog'lovchi kelin kuyov bog'ich bo'lsin. Inshaalloh borishlik kelishlik bo'lib oltin beshiklar hamda kelgusi yil xatna xannosil to'ylari deya shoshib yana shukur saxovat ehson dasturxonlarda yozing deya niyat bildiramiz. Demak, Safar otamiz Zayniddin otamizni yana bir kere davramiz markazga taklif qildik. Otam bor, baxtimizga uzoq umr ko'rsinlar. Mayli, kamlarim to'lmasa to'lmas. Qalbimda azor guli so'lmasa so'lmas. Oltinday saroyim bo'lmasa bo'lmas. Siz borsiz. Boylarning boyi mana ona, siz borsiz. Boylarning boyi man ota. Ko'nglimda ko'rinmas baxtning sarhadi. Peshonamda taqdir yozgan dastxati. Kerakmas hayotning boy degan zarhati. Siz borsiz. Boylarning boyi man dedi. Siz borsiz.
boylarının boyiman, onajon degan satırlar va sizga sog'inchdan yasalgan eng chiroyli guldastalarimiz va qo'limizdagi eng go'zal hadiyalarimiz bugungi to'yga chiroyli eng buyuk tuhfalardan bo'lsin deya niyat bildiramiz. Endi Zayniddin ota bugün nonday ulug' bo'lsin. Keliningiz kelibdi o'zlari eshikdan rizqlari kelsin teshikda deya iboralar ostida Samarqand azim shahridan Samarqand shirmoy nonlarini berar ekanmiz. Ilohim, rizqlari butun bo'lsin, umrlari uzun, vaqtlari bekam bo'lsin. Yaratgan Allohim bir-biridan shirin o'zlarga o'xshagan nabiralarni etagingizni to'ldirish baxti bilan siylasin. Shunday ekan, bitta guldiras qarsangizni qarslatib qo'yasizlar, Zayniddin otamizga shirmoy nonlarni topshirib qo'yib. Nigor kelinoyimizdan aytishlarcha qaynotamdan, qaynonamdan juda ham qarzim ko'p. Ular baxtimga uzoq umr ko'rsalar, barcha murodlari hosil bo'lsin. Ikki dunyoning saodati hamroq bo'lsin. Inshaalloh qadamlari Baytullohga yetib, hojilik maqomlariga erishib yurib, bizni fayzu barokatga xonadonimizni to'ldirib, faxrimiz, baxtimiz bo'lsin deya muqaddas Qur'oni Karim kitobini bitta qasigilar bilan topshirib qo'yishimizni iltimos qildilar. Azizlarim bugun haqiqatan qarang oramizda bo'lmasalar-da eng chiroyli go'zal hadiyalar bilan ota-onajonlarning ko'ngillari shod qilish uchun shaylangan Zanigorxon kelinoyimizni Allohim karomidan kam qilmasin. Anvar akamiz bilan eng avvalo o'zlari qo'sha qarib qo'sha ber bo'lsinlar deya niyat bildirar ekanmiz. Kelin qizimiz uchun ham arzimas bir sovg'ani tayyorlatganlar. Hozir borib kelinimizga topshirar ekanmiz. Sozimni so'ngida oltinga teng vaqtingizni olib qo'ydik. Ming bor uzr so'raymiz. O'z navbatida azizlarim qalbingizlarga huzur, xonadoningizlarga qutuv barokatlar tilar ekanmiz. Bugungi ushbu to'yxona ma'muriyatiga, ovoz operatori yigitlarimizga, san'at ahli va unutilmas lahzalarga dunyo tashvishi deb atalmish tasmani yelkalarga olib turgan tasvirchi akalarimizga minnatdorchilik bildirar ekanmiz. Har biringlar bilan yaxshi kunda, yaxshilikda diydolashni yaratgandan so'rab qolamiz. Ha, aytgancha bizni qidirish uchun ushbu olingan oltin tasvirlarni ijtimoiy tarmoqlar orqali Telegram, Instagram, YouTube kanallarda Yilufar Vlogis ya bo'lmasa bu mening onam deya qidirasiz. Shunday ekan xayrlashmaymiz. Keyingi diydor qadar deymiz. Biz esa sog'imiz bilan kelin tomon, kuyov tomon yo'l olib, ularni bugun kuch kuchli onlar bilan muborakbod etamiz. Bitta qarsakilarni qarslatib qo'yasiz. Edi kelin kuyov tomonga o'zimiz boramiz desak, qarayki, onajonlarni muborakbod etish uchun. Kelinimiz hamda kuyovimiz bugun baxt deb atalmish saroylarda yo'lga chiqib, onajonlarni qutlash uchun keldilar. Shunday ekan, yana onajonlarimiz uchun xonishaylaymiz. Omonlar bo'lsin. Yaman bulsam gerek mi?
derdim halimce, günler kraliçe, kraliçe, kraliçe. Bu mene anam güler kraliçe, bu mene anam güler, mene fakat bu bilen, mene halimce güler kraliçe. Şimdi kim bile zabajon, onun için onu ziyallarda turvaletsiz. Kimin kızımız kan, kaynana onun için onlarda ziyallarda turvaletli. Onu istediği için fotoğraflar ki almayasız. Bugünkü konudan onu turmasızlar ki muhurlar kalsın. Hoş bu sorgamız neyse, Zannigor Khan, kelin oyuzlu namıdan. Siz uchun yaratgan Allohimdan bugun o'g'il va qizlar so'rab. Birinchi farzandingiz o'g'il bo'lsin, qori bo'lsin. Yosinni yod olsin, Qur'onni o'qib tushirsin u. Bobo qarorlari izidan qolaversa, ot o'rnini bosuvchi toylar bo'lsa deya niyat bildirdilar. Shuningdek, barcha niyatlarini xolisligini, murodxonamizning ijobatini yaratgan Allohimdan so'rab qolamiz. Kelin-kelinni albatta bugün kurgan baxt qasrlari saroylarga aylanib, shu saroylarda shaqaloqlarni yig'ib ishlatsin. Bitta qarsaydi qarslatib qo'yasiz. Muhtaram mehmonjonlar, barchalaringizga bugungi kun bayram shukuhli onlar muborak bo'lsin. Kelin-kelinni yana taxtiravonlarga kuzatib qo'yar ekanmiz. Bizga so'z navbatini bergan ajoyib so'z ustasi ukamizga ham martabalari ulug' bo'lishini so'rab, hofiz, xonanda, professional sozanda yigitlarimizni esa kasblariga Allohimdan barokat so'rab qolamiz. Sizga esa xayr tilaymiz. Keyingi diydor qadar ko'rganda qo'shguncha omon bo'linglar.